Shundoq ham qaltis bir mintaqa jiddiy ziddiyat yoqasi kelib qoldi. Chunki Amerika Fors ko'rfasidagi ikki kemaga hujumda Eronni ayblaydi. Washingtonga ko'ra, Eronning patrul kemasi hujum uchun mas'ul. Tehron buni rad etadi. Bugun Amerika harbiylari bizga portlashga sabab bo'lgan mina qoldiqlari va portlamay qolgan minaning magnitini ko'rsatishdi. Bu Eronga tegishli deyishdi. This type of attack is a threat. Bu kabi hujum xalqaro suvlarda erkin suzish va erkin tijorat qilishga tahdid soladi. Amerika dengizchilari o'z da'volari yo'lida bizni hujumga uchragan tankerni ko'rishga olib borishdi. Birlashgan Arab Amirliklari sohillaridan to hujumga uchragan kema joyiga qadar bir soatlik yo'l. Ayni shu yerdan dunyo neftining 5dan 1 olib o'tiladi. Biz Yaponiya tangeriga yaqinlashar ekanmiz, uni jiddiy zararlanganini ko'rdik. Unga ogohlantiruvchi emas, rostakamiga hujum qilingani aniq edi. Portlash kuchi qanaqa bo'lgani ko'rinib turibdi. Ayni shu teshik amerikaliklarga ko'ra Eron quroli natijasidir. Ayni paytda bu hujumdan maqsad kemani cho'ktirish emas, unga zarar yetkazish bo'lgan. Har holatda ham bu xalqaro ziddiyatga sabab bo'ldi. Eron o'zining yadroviy zaxirasini kelasi hafta oshirmoqchi. Aslida Amerika jazo choralari Tehronni muzokaralar davrasiga qaytarishni maqsad qilib olgandi. Ular bizga iqtisodiy bosim ko'rsatishmoqda. Ayni paytda yana muloqot qilishimizni istashadi. Bu iqtisodiy taslim bo'lishni anglatadi. Hozir har holatda ham tinchlik bir ma'noda bo'g'ildi. Ikkala taraf ham urushni istamasligi mumkin, ammo hozirgi holatda ziddiyat ehtimoli buyukdir.